Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabaringiz bor, shu yilning 22-dekabr kuni mamlakatimiz ijtimoiy-siyosiy hayotidagi muhim voqea, ya'ni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga saylovlar bo'lib o'tadi. Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori bilan o'tkaziladigan saylovlar, yangi qabul qilingan saylov kodeksiga muvofiq umum e'tirof etilgan xalqaro standartlar, prinsiplar asosida demokratik, ochiq-oshkora tashkil etilayotgani bilan barcha yurtdoshlarimizda katta qiziqish uyg'otmoqda. Aynan shu jarayon munosabati bilan 20-dekabr kuni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining O'zbekiston 24, O'zbekiston Yoshlar, Mahalla va Toshkent telekanallari o'z tomoshabinlari o'rtasida so'rov o'tkazdi. Hozir ana shu so'rov natijalari bilan tanishtirish uchun studiyamizga sharhlovchi hamkasbimiz Sohibjon Alijonovni taklif etganmiz. Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum. Teletahlil ko'rsatuvimizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga saylovlar oldidan 20-dekabr kuni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining O'zbekiston 24, O'zbekiston Yoshlar, Mahalla va Toshkent telekanallari tomoshabinlar o'rtasida o'tkazilgan so'rov natijalari bilan tanishtiramiz. Eng avvalo shuni aytib o'tish kerakki, bu yil saylovlar yangicha sharoitda, yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida o'tyapti. Shuning uchun ham bu yil saylovoldi targ'iboti tashviqotining shu paytgacha qo'llanilmagan usullari, shakllari, vositalaridan foydalanilyapti. Va aytib o'tish kerakki, mana shu o'tkazilgan so'rov, ya'ni eng yuqori, eng zamonaviy texnologiyalar asosida o'tkazilgan so'rov ham ana shunday zamonaviy shakllardan, vositalardan biri hisoblanadi. Aytib o'tish kerak, demak, bugungi o'tkazilgan so'rovda umumiy qatnashganlar, respondentlar soni 107370 tani tashkil qildi. So'rovda ishtirok etganlarning 36.5% O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi, 32.4% Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi, 26.6% Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasi, 2.2% Xalq Demokratik Partiyasi va 2.3% O'zbekiston Ekologik Partiyasini yoqlab ovoz berishdi. Shu o'rinda eslatib o'tish kerak, xuddi mana shunday so'rov shu yil 14-dekabr kuni ham o'tkazilgan edi. Uning natijalari quyidagicha bo'lgan edi. O'shanda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasiga 32.3%, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasiga 24.3%, Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasiga 31.1%, Xalq Demokratik Partiyasiga 3.7% hamda Ekologik Partiyaga 8.6% ovoz berilgan edi. Bu haqda avvalgi dasturlarimizda batafsil ma'lumot berganmiz. Endi bugungi ovoz berish haqida gapiradigan bo'lsak, bu haqda batafsilroq aytishga to'g'ri keladi, chunki kun davomida ovoz berish dinamikasida ko'tarilishlar yoki susayishlar bo'lib turdi. Bizningcha bu partiya tarafdorlarining kunning qaysi vaqtida faol bo'lgani targ'ibot tashviqot tadbirlarining grafiklari bilan bog'liq. Masalan, so'rov boshlangandan 3 soat o'tib, ya'ni soat 10:00 da quyidagi natijalar ma'lum bo'ldi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasiga barcha respondentlarning 29.7%, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasiga 40.5%, Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasiga 8.6%, Xalq Demokratik Partiyasiga 8.9%, Eka Partiyaga esa 12.4% so'ralganlar, demak, ular mana shu partiyalarni yoqlab ovoz berishdi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, dastlabki 14-dekabr kuni o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra peshqadam bo'lgan Liberal Demokratik Partiya bugun ertalabdanoq o'z pozitsiyasini qo'ldan boy berdi va Adolat Sotsial Demokratik Partiyasidan, xuddi shu singari Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasidan ham ortda qola boshladi. Bu esa Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi tarafdorlari o'sha o'tgan galgi so'rovning natijalaridan xulosa chiqarib, otni hammadan oldin qamchilashganini ko'rsatadi. Lekin kun davomida natijalar o'zgarib bordi. Masalan, bugun jonli efirga uzatilgan teledebatlar boshlanishida va debatlar tugagandan keyingi natijalar bilan tanishadigan bo'lsak, mana soat 14:00 dagi so'rov natijalarini ko'rib turibmiz. Bu yerda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasiga 33%, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasiga 27.1%, Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasiga 31.4%, Xalq Demokratik Partiyasiga 3.7% va Ekologik Partiyaga 4.7% ovoz berilganini ko'ramiz. Ko'ryapmiz, bu yerda ham, demak, nisbat o'zgargan. Liberal Demokratik Partiya
birinchi o'ringa peshqadamlikka chiqib oldi. Endi soat 16:00 da, ya'ni debatlar tugagandan keyingi natijalar bilan tanishsak. Eng avvalo shuni aytish kerakki, debatlar paytida ovoz berishning umumiy dinamikasi keskin ko'tarildi. Bu o'sha xalqimizning debatlarni qiziqib tomosha qilganidan, saylovlarda, saylov oldi jarayonlarida o'ta faollik bilan qatnashayotganidan dalolat beradi. 16:00 dagi so'rov natijalari bilan tanishsak, demak, adolat kechirasiz, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi 33.4% ovoz to'pladi. Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi 29.9% ovoz to'pladi. Milliy tiklanish Demokratik Partiyasi 30.7%, Xalq Demokratik Partiyasi 2.7% va O'zbekiston Ekologik Partiyasi 3.3% ovoz to'pladi. Agar mana shu ko'rsatkichlarni soat 14:00 dagi va 16:00 dagi ko'rsatkichlarni bir-biriga qiyoslaydigan, solishtiradigan bo'lsak, garchi partiyalarning egallab turgan o'rinlarida o'zgarish bo'lmagan bo'lsa ham, boya aytib o'tganimdek, aynan debatlar paytida ovoz berish dinamikasi haddan ziyod tezlashdi, juda keskin kuchaydi. Va umumiy bu narsa, bu ko'rsatkich umumiy ovoz bergan respondentlarning miqdorida, sonida aks etdi. Va nihoyat oxirgi 19:00 dagi natijalar. Demak, kun davomida boya aytib o'tganimdek 107370 respondent ovoz berish jarayonida ishtirok etdi. Va buning natijasida O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi 36.5%, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi 32.4%, Milliy tiklanish Demokratik Partiyasi 26.6%, Xalq Demokratik Partiyasi 2.2% va O'zbekiston Ekologik Partiyasi 2.3% ovoz to'pladi. Xo'sh, bu natijalar nimalarni ko'rsatadi? Agar ertalabki soat 10 dagi ko'rsatkichlar bilan kech oqshom soat 19:00 dagi ko'rsatkichlarni qiyoslaydigan bo'lsak, so'rov berish jarayonida qatnashgan respondentlarning soni keskin oshganini ko'ramiz. Ya'ni mana soat 10 da ularning soni 4480 ta bo'lgan bo'lsa, 19:00 ga borib bu ko'rsatkich 107370 tani tashkil etdi. Ya'ni deyarli 24 barobarga saylovchilarning ovoz berish jarayonida qatnashgan yurtdoshlarimizning faolligi oshdi. Endi so'rovning ayrim jihatlari, xususan texnik jihatlari haqida gaplashib o'tsak, birinchidan bu yerda jo'g'rofiy qamrov doirasi, ya'ni so'rov davomida butun O'zbekiston hududi qamrab olindi. Ya'ni Milliy teleradio kompaniyaning 5 kanali orqali o'tkazildi va so'rovda ovoz berish jarayoniga sira ham tashqaridan ta'sir qilish imkoni bo'lmadi. Ya'ni zanjirning bir tarafida, boshida respondent, oxirida esa teleekrandagi raqamlar, natijalar. Qisqacha aytganda, bugungi o'tkazilgan so'rov natijalari asosan mana shulardan iborat bo'ldi. Sohibjon aka, so'rovnoma natijalariga ko'ra taqdim etgan ma'lumotlar uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Aslida ushbu so'rovnomani o'tkazishdan maqsad nafaqat saylovlar poygasida qaysi siyosiy partiya yetakchilik qilayotganini bilish, balki saylovchilarni ham faollikka chorlash, yurtimiz hayotidagi siyosiy voqelikka befarq bo'lmasliklariga undash ham edi. Aziz yurtdoshlar, mamlakat ijtimoiy siyosiy hayotidagi muhim voqea, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlarda faol qatnashib, o'zingiz munosib ko'rgan partiya vakiliga ovoz berishingizni so'raymiz. Hozir esa Novosti 24 informatsion ko'rsatuvi vaqti yaqinlashgani munosabati bilan men so'zni hamkasbimizga beraman. Bizdan uzoqlashmang.